Rasul Kusherbayev 2020-yil haqida. Otning o'limi itning bayrami bo'ldi. Yil juda og'ir o'tdi. Pandemiya sharoitida ham ba'zi mansabdorlar qimmat-qimmat mashinalar olayotgani, birinchi darajali bo'lmagan narsalar uchun katta-katta mablag'lar sarflangani eng yomon signal bo'ldi. Ularda qiyinchilik davrida ham men qimmat mashina olishim, lyuks sharoitda yashashim kerak degan shaxsiy manfaat ustun ekan. Xalq maqolida aytilganidek, otning o'limi itning bayrami bo'ldi. Bunaqa odamlar bilan kelajakni qurib bo'lmaydi. Umid qilamanki, ularning kim ekanligiga vaqti soati kelib baho beriladi. Tezkor xabar. 1-yanvardan ko'p qavatli uylar avtoturargohiga mashina qo'ygan fuqarolar soliq to'laydi. Ko'p kvartirali uylarga bevosita bog'liq bo'lgan avtomashina turar joylari jismoniy shaxslarning mol-mulkiga solinadigan soliq obyektiga kiritilmoqda. Bunday obyekt soliq bazasiga nisbatan 0,23% miqdordagi soliq stavkasida soliqqa tortiladi. Prezidentning rasmiy veb-sayti yangi format va dizaynda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining rasmiy veb-sayti Prezident.uz yangi formatda va dizaynda ishga tushirildi. Sayt kontent jihatidan ham boyigan va qo'shimcha qulayliklar yaratilgan. Video galereya qo'shilgan. Jumladan Prezident.uz saytining birinchi sahifasidan so'nggi yangiliklari Prezident ijtimoiy tarmoqlarida xorijga va hududlarga tashriflarini ko'rsatuvchi O'zbekiston va jahon xaritasi, infografika va O'zbekiston Respublikasi Prezidentiga oid asosiy ma'lumotlar joy olgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining rasmiy veb-sayti 2017-yilda ishga tushirilgan. Mazkur saytda Prezident qabul qilayotgan qaror va farmonlar hamda davlatimiz rahbari amalga oshirayotgan barcha ishlar o'rin olgan. Xitoy Afg'onistondagi AQSh harbiylarini o'ldirish uchun odamlar yollagan. AQSh prezidenti Donald Trump administratsiyasi Xitoy amerikalik harbiylarni o'ldirganlik uchun Afg'onistondagi ayrim nodavlat subyektlarga mukofot pullari va'da qilgani to'g'risidagi razvedka ma'lumotlarini maxfiylikdan chiqarishni rejalashtirmoqda. Manbalarning ta'kidlashicha, ushbu ma'lumot hali tekshirilmagan va hozirda turli bo'linma xodimlari buni tasdiqlashga urinmoqda. Razvedka ma'lumotlari 17 dekabr kuni bo'lib o'tgan prezident ishtirokidagi brifingga kiritilgan va Trampga ushbu masala bo'yicha milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchi Roberto Breno og'zaki ravishda ma'lumot bergan. Ta'kidlanishicha, Kongress a'zolari va saylangan prezident Jo Bayden bu haqda xabardormi yoki yo'qmi, hozircha aniq emas. Garchi u endi prezident sifatida kundalik brifingdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lsa ham. Iyun oyida gazetalar Rossiya maxsus xizmatlari Afg'onistonda amerikalik askarlarni o'ldirgani uchun pul to'laganligi haqida maqola chop etgandi. AQShning bir qator rasmiylari ushbu ma'lumotni yetarli darajada tasdiqlamaganini tan olishgan. Shunga qaramay, prezidentlik saylovi kampaniyasi davomida prezident etib saylangan Jo Bayden Trampni Rossiyaga qarshi choralar ko'rmaganlikda va AQSh harbiylarini himoya qilmaganlikda aybladi. Chechenistonda Qodirov va uning qarindoshlari sharafiga nomlangan 346 ta ko'cha borligi aniqlandi. Checheniston shahar va qishloqlarida jami 346 ta ko'chaga respublika rahbari Ramzan Qodirovning nomi berilgan. Qayd etilishicha, u yoki bu aholi punktidagi Qodirov nom berilgan ko'chalar soni uning geografik joylashuviga bog'liq. U urug'dosh qishloqlarga qanchalik yaqin bo'lsa, u yerda bunday ko'chalar shunchalik ko'p. Masalan, respublika janubidagi Nojay yurt tumanidagi 53 ta aholi punktidan 48 tasida uning nomi bilan ataladigan ko'chalar bor. Checheniston shimol sharqidagi Shelkov tumanida esa 25 ta qishloqda bor yo'g'i 4 ta shunday ko'cha bor. Ko'chalar eng ko'p Chechenistonning amaldagi rahbari Ramzan Qodirovning otasi Ahmad Hoji Qodirov sharafiga nomlangan. Ikkinchi o'rinda Ramzan Qodirovning o'zi, undan keyin esa uning onasi va bobosi turibdi. Rossiya Davlat Dumasi deputati Adam Delimxanov tug'ilib o'sgan Jalka qishlog'ida Qodirov nomidagi ko'chalar bor yo'g'i bitta. Qaytanga Adam Delimxanovning o'zining, shuningdek, Chechenistonning turli kuch muassasalarida ishlaydigan 4 aka-ukasining nomi berilgan ko'chalar naqd 5 ta. Qodirovning qarindoshlari ko'pincha Checheniston rahbariyatida yuqori mansablarni egallaydi. 2018-yilda BBC Rossiya hisob-kitoblariga ko'ra, Qodirovning qarindoshlari hududdagi eng nufuzli 150 nafar mansabdorlarning 30% ini tashkil etgan.
Rossiyada boylar uchun soliq joriy etildi. Rossiyada shaxsiy daromad solig'i stavkasini yiliga 5 million rubldan oshadigan daromad uchun 13%dan 15%gacha ko'tarish to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Qayd etilishicha, 13% soliq stavkasi jismoniy shaxslarning qimmatli qog'ozlardan tashqari mol-mulki va undagi ulushlarni sotishdan tushadigan daromadlari, sovg'a sifatida olingan mol-mulk qiymati ko'rinishidagi daromadlari, shuningdek, fuqarolar tomonidan sug'urta shartnomalari bo'yicha sug'urta to'lovlari shaklida olingan soliq solinadigan daromadlar va pensiya to'lovlarini o'z ichiga oladi. Ushbu qonun loyihasi Rossiya prezidenti Vladimir Putin nomidan ishlab chiqilgan va u tomonidan 2020-yilning 23-noyabrida imzolangan. 2021-yilda soliq stavkasining 15%gacha ko'tarilishi davlat byudjetiga qo'shimcha 60 milliard rubl, 2022-yilda 64 milliard rubl, 2023-yilda esa 68,5 milliard rubl olib kelishi kutilmoqda. Rossiya Tergov qo'mitasi Navalniyga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atdi. Tergov qo'mitasining gumoniga ko'ra, Navalniy qator notijorat tashkilotlari faoliyat ehtiyoji uchun 588 million rubldan ortiq mablag' to'plagan va bu mablag'larning 356 million rublini shaxsiy maqsadlari uchun sarflagan. Rossiya Tergov qo'mitasi Aleksey Navalniyga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atdi. U o'ta yirik miqdorda tovlamachilik jinoyatini sodir etishda gumonlanmoqda. Tergov qo'mitasining bildirishicha, muxolifatchi qator notijorat tashkilotlari faoliyati ehtiyoji uchun 588 million rubldan ortiq mablag' to'plagan. Gap korrupsiyaga qarshi kurash fondi yilning 5-chi fasli ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash fondi, fuqarolar huquqlari himoyasini tashkil etish va muvofiqlashtirish fondi, fuqarolar huquqlarini ta'minlash fondi va fuqarolar huquqlarini himoya qilish fondi to'g'risida bormoqda. Qo'mitaning gumoniga ko'ra, u yig'ilgan mablag'larning 356 million rublini shaxsiy maqsadlari uchun sarflagan. Ma'lumot berilishicha, Navalniy bu pullarga ko'chmas mulk, moddiy qiymatliklar sotib olgan va turli xarajatlar, jumladan xorijda dam olish uchun ishlatgan. Aleksey Navalniy 20 avgust kuni Tomskdan Moskvaga qaytayotganida o'zini yomon his qilgan va samolyot Omsk shahriga favqulodda qo'nishga majbur bo'lgandi. Zaharlanish tashxisi bilan kasalxonaga tushgan Navalniy 22 avgust kuni Germaniyadagi Charite klinikasiga olib ketilgach, 7 sentyabrgacha koma holatida bo'lgan. Keyinchalik oyoqqa turgan Navalniy o'zining zaharlanishi shaxsan Vladimir Putinning topshirig'i bilan amalga oshirilganini aytgan edi. Ukrainaning Ternopol viloyatida istiqomat qiluvchi Yuriy Kardupil ismli fuqaro balandligi 3 metr keladigan qo'lbola yo'l tanlamasini yig'di. Umuman olganda, yo'l tanlamasida donor gaz 66 ni aniqlash juda qiyin, chunki 7 o'rindiqli Ukraina shisha plastikdan tayyorlangan kapotli to'liq original kuzovga ega bo'lgan. Og'irligi 4,5 tonna keladigan mashina Mercedes-Benz dvigateli yordamida harakatga keladi. Agregatning o'lchamiga aniqlik kiritilmagan, biroq u 150 ot kuchiga egaligi va avtomobilni soati 90 km tezlikda harakatlantirishga qodirligi ma'lum. Ukrainaning balandligi 3 metr keladi, uzunligi bagdan avtobusdan kaltaroq. Mashinaning orqa eshiklari harakatlanish yo'nalishiga qarshi ochiladi. Yo'l tanlamasiga elektr boshqariluvchi oynalari va orqani ko'rishga mo'ljallangan kamera o'rnatilgan. Interyerning bir qismi ham Mercedes-Benz'dan olingan. Uni yaratish uchun 2,5 yil vaqt va 25 ming dollar sarflangan. Avvalroq vietnamlik bloger karton qog'ozdan Lamborghini Aventador yasagani to'g'risida xabar qilingan edi.